Buni baquvvatligiga e'tibor beramiz, ketdi. Oppa, kesishiga bitta e'tibor beramiz. 1280 vatli, minutiga 7700 marta aylanadigan, 180 talik tosh ketadigan mini turborezimiz Beauty brendidan. Narxi keladigan bo'lsak, narxi 585 ming so'm. 180 talik bolgarkani pulida, lekin undan ancha xavfsiz bo'ladi. Kesish tezligiga bitta e'tibor berasizlar akalar, qaranglar. Shundan qo'yamiz, uchguch profil qalinligini o'zinglar ko'rishinglar mumkin. Bitta kesamiz endi sizlar bilan. Qaranglar. Diskka uryapman ham, hech narsa qilayotgani yo'q. Mana. Bolgarkada ancha xavfsiz. Bolgarkada agar qiyshuv kesib yuboradigan bo'lsanglar yoki o'ynab turadigan bo'lsanglar, disk sinib otib ketishi mumkin. A bunda bemalol защита lari bor. Yuzingizga otmaydi, bemalol ishlatsangiz bo'ladi. Narxi 585 ming so'm. Bu yerda o'zini регулировка lari ham bor. 45 gradusga ham burib ishlatsanglar bo'ladi. Ishlash davri плавный. Eng qizig'i buni bu yoqdan yechib tashlab turib, bemalol olib tashlab turib, пчёлка qilib ishlatsanglar ham bo'ladi. Kim kerak bo'ladigan bo'lsa, pastki nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Beautydan xuddi shunaqangi mini turborezlarimiz kelgan. Video yoqqan bo'lsa like bosamiz, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Like bosamiz.